Yig'lamang. Men yana tiklandim, ona. Bering deydi. O'lib ketadigan odamga bor motivatsiya bering deydi. O'lib Ne yo'l borki uka, qanday Bu video Koreyada vafot etgan Nozima haqida bo'ladi va Siroj bilan Sherzodni o'zaro suhbat haqida bo'ladi. Suhbatini ko'rish uchun mana shu videoga like bosing, maksimal darajada tarqalsin. Albatta obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videoni tomosha qiling. Uka? Aytyapman-ku mana uni. Shunday tepib tepishga urib o'ldirib tashlasa sizni. Shu yerda bo'lmasa o'lib o'lib qolmasin desam, o'lsa o'lib ketaversin, biladi. Bor, aka bor, yo O'lib qolishini men Yo, qachon bilibman endi aka? o'lsa o'lib ketar. Siz borib motivatsiya bering yoki anaqa ber, yordam bering deysiz. Siz borib motivatsiya beramizmi? Ha. Yordam beramizmi? Ha, borib motivatsiya bering deydi. O'lib ketadigan odamga borib motivatsiya bering deydi. Yo'q, o'lib Ne qolay- yo'l borki uka, qanday u o'lib qolgan odamga men borib motivatsiya beraman. Yo'q, o'lib qolay agar men o'lardi ham deb o'ylayman.